Tesla so'raganmidiz? Marhamat. O'zbekistonda yagona desam bo'ladi, 2 dona bor ekan. Tesla Model Y Performance oq rangda bugun bizning qahramonimiz. Oq rang zerikarli deydiganlar uchun qora. Zazorlar orasidagi farq katta. Barmog'im kiray deyapti. Assalomu alaykum elektromobillar muxlislari. Sizlar bilan Umid Gafurov va bugun ko'rib turganingizdek noodatiy avtomobil Tesla'ni ko'pchilik so'radi. Biz Tesla Model 3 dan boshlamoqchi edik, lekin YouTube'da qarasak Model 3 haqida ko'pchilik video olib bo'lgan. Va qolaversa Tesla kompaniyasining eng oxirgi modeli aynan Model Y. O'zi nega Model S, Model 3, Model X va Model Y deb nomlangan? Bilasizmi? Agar bilmasangiz, hozir tushunib olasiz. Xullas, oxirgi modeli bu SUV, ya'ni crossover. Ko'rinishidan Model 3 ni o'zi, ya'ni faralari old tomoni juda o'xshash, lekin hajm jihatdan bu ancha katta. Tesla Model 3 ham topildi. Mana hozir ikkalasini solishtirishimiz mumkin. Kadrda Tesla Model Y kichkina ko'rinadi. O'zim ham kichkina deb o'ylagandim, lekin qarang, Tesla Model 3 undan ham kichkina. Balandligi mana bemalol mana shu tursa bo'ladi. Tesla Model Y da uning imkoniyati yo'q. Mana bu yerda xrom elementi. Ruchkalari ham xromdan. Yangi versiyalarda mana shu qora rangda. Xuddi Tesla Model Y-nikiga o'xshab. Xo'sh, agar Tesla Model 3 haqida videoni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, hozirdan izohlarda yozing. Biz harakat qilamiz, yaxshiroq. Bu endi birovniki, hozir shu yerda turgan ekan, olyapmiz. Yaxshiroq bir video obzor qilishga harakat qilamiz. Shuni izohlarda qoldiring. Biz esa Model Y-ga qaytamiz. Bu stok versiyasi, ya'ni hech qanaqa o'zgartirishlarsiz, diskalari ham shu performance versiyaning diskasi 21, demak, buning standart versiyasi ham bor, long range versiyasi ham bor va bu hozir eng tez yuradigani, ya'ni bizga tez yuradigani yoqadi-yu, lekin qimmatrog'i ham aynan performance hisoblanadi. Demak, keling tashqi ko'rinishiga o'tamiz. Dizayndan o'zi to'g'risi menga juda yoqadi Teslalar. Minimalizm, qanaqadir agressiya bor va tanlov imkoniyati bor. Xohlasangiz arzonrog'i Model 3, xohlasangiz universalrog'i Model Y. Qimmatrog'i olmoqchi bo'lsangiz Model X yoki tezini olmoqchi bo'lsangiz Model S. Qolaversa hozir Model S ning plate versiyasi chiqdi. U 2 soniyada 100 ga chiqadi. Mayli, mayli, o'ting endi. Eshityapsizlarmi? O'tgan asrning ovozi. Elektromobillarda bunday ovoz yo'q. Bu hozirgi kunda muammoga aylanyapti, ya'ni elektromobillarni odamlar eshitmaydi ko'chada yurganini. Shuning uchun ko'p mashinalarda kolonka o'rnatilyapti, ya'ni mashinaning ovozini chiqarish uchun. Faralari yangicha, ya'ni buni balandligini shu ichidagi monitor orqali regulirovka, yo'q, nima deydi? Sozlasa bo'ladi xullas. Ya'ni yo'lga qanchalik baland yoki pastga qarab yorug'lik berishini. Amerika mashinalarida pastda mana shunday fara bor. Xitoynikida bu yerda zagruzka turibdi, fara yo'q. Farqini ham shundan sezsa bo'ladi. Demak, taram. Bagajnik. Ancha joy bor. Mana. Chuqurligi normal, mana narsa sig'adi. Va hech qanaqa motor bu yerda ko'rinmayapti, faqatgina suv solish uchun joy bor, ya'ni dazdiviklarga suv solasiz. Va bu yerda maxsus uplatnenie bor ekan. Aytgancha, Tesla logotipi nega bu shaklda degan savollar Elon Musk'a berilganda kimdir buni mushugining burniga o'xshayapti deb
yozsa Elon Musk ha aynan shu mushukning burniga o'xshatib chizilgan degan. Lekin boshqa versiya ham bor. Bu g'ildirakning bir bo'lagi. Ya'ni agar g'ildirakni mana shu logotipdan yana bir bilmadim 8 tami yig'ilsa g'ildirak bo'ladi. Va menimcha g'ildirakning bo'lagi sifatida chizilgan. Shaxsan menga logotip juda ham yoqadi. Menimcha Troll Us uchun juda zo'r bir mashinaning logotipi. Rang haqida gapirsak, bu standart rang, oq rang, ya'ni bepul rang deyiladi. Chunki agar Tesla'ni xarid qilsangiz, oq rang ichida, narx ichida. Agar boshqa rang olmoqchi bo'lsangiz, qo'shimcha pul to'lash kerak. Va agar kameraga ko'rinadimi yo'q bilmadim, ikkitali sloy deyiladi. Napleniyasi bor, ya'ni zimchujni оттенок beradi. Buni kadrda qanchalik ko'rish mumkin? E'tibor bergan bo'lsangiz, hech qanaqa reshotka yo'q bu yerda. Radiatorni muzlatish uchun, lekin pastda mana havo kirish uchun baribir qo'yilgan va parktroniklar bor. 1 2 3 4 5 6, ya'ni 6 tomonda 6, lekin bu hali hammasi emas. Bu mashinada yana kameralar ham bor. Tepasida bor mana. Bitta kamera yonida yana ikkita datchik bor. Menimcha bu aqlli tizimlardan biri. Mana bu yerda yana kamera bor. Ya'ni mana bu tomondan oladi. Mana bu yerda ham kamera bor va orqasida ham albatta kamerasi bor. Demak, orqa tomoni ham Model 3 ga o'xshaydi. Faralari, umuman ko'rinishi Model 3 ga o'xshash. Agar bilmaganlar bo'lsa, buning zaryad porti farasining ichida, ya'ni mana shu stillangan, mana yopiladi. Yozuvidan bilinib turibdiki, bu AQShdan kelgan dual motor, ya'ni orqa g'ildiragi ham old g'ildiragi tortadigan. Bu yerda mana karbondan qilingan spoiler o'zgacha chiroy qo'shib turibdi. Birdaniga bagajni ochamiz, chunki bu crossover. Arqon, agar buni narxini bilib o'zini osmoqchi bo'lgan insonlar uchun bu transportirovochni arqonlar, ya'ni hozirgina yetib keldi desa ham bo'ladi. Demak, ichini qarang, ichi bemalol yashasa bo'ladi ichida. Va Model 3 bilan agar solishtirsak, Model 3 da bunday emas. Unda mana bu yerda tugaydi. Ya'ni lobovoy mana shu yerda to'xtab, aytgancha PUBG o'ynaydiganlar bo'lsa, hozir PUBG da Tesla bilan integratsiya bo'lyapti va PUBG da Tesla haydashingiz mumkin va aynan o'sha Tesla, ya'ni ko'k rangdagi albatta oqmas. Aynan Model Y va aynan o'sha Model Y ga biz hozir video olyapmiz. Xo'sh, ichida nimalar bor? Sizga hozir birma-bir ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, ichida mana Tesla yozuvli shunday sumka bor ekan. Bu zaryad vositasi, amerikanski port. Mana yana bitta Tesla keldi. Bugun Tesla kuni o'zi, endi tanishlar bor, patpishiklar bor. Xullas yorg'oramiz. Xohlasangiz mana bu yerda joy bor, mana qo'yishingiz mumkin. Mana kovrikni ko'tarsak, bu yerda ham joy bor, bemalol. Mana VIP. Hali zavodni hidi kelyapti. Menimcha Amerikaning hidi. Mana. Mana endi bemalol bir qop un, bir qop kartishka, bir qop piyoz. Nima yana? Mana o'g'irlangan qurut bor hozir. Kimdir o'g'irlab 9 millionlik qurut. Uni ham ichiga solsangiz bemalol surib olsa bo'ladi. Va buning albatta elektroprivodi bor, ya'ni o'zi yopiladi. Tesladagi mashhur ruchkalar hozir hammamni ko'chiryapti. Ochish uchun shunchaki bosish mumkin va oynasi pastga tushadi avtomatik tarzda. Chunki agar ochilmasa sinishi mumkin. Ichiga kiradigan oyna bu. Va shu tarzda ochish imkoniyati mavjud. Aytgancha eshiklar ochilishi uchun kalit kerak bo'ladi, lekin oddiy biz o'rgangan kalitlar emas. Teslaning kaliti plastik kartaga o'xshaydi. Agar o'sha plastik kartani o'zingiz bilan ko'tarib yurmoqchi bo'lmasangiz, mana oddiy telefon sizga kalit vazifasini bajarib beradi. Ya'ni telefonga ulanadi va telefon ya'ni tizim bu telefon tanib oladi va sizning kalitingiz shu telefoningiz bo'ladi. Demak, ichiga o'tirganimizda eng
ko'zga tashlanadigan narsa albatta mana bu ulkan display. Buni ko'pchilik iPadga o'xshatadi, to'g'ri, iPadga o'xshaydi. Va mana shu Tesla'ning displeydan keyin hozir elektromobillarda o'rtaga bitta katta display qo'yish modaga aylangan. Bu display orqali hamma narsani bajarsa bo'ladi. Hattoki mana kapotlarni ochib yopish yoki orqadagi bagajni ochish va yopish. Mana xohlasam yopaman. Qanday qilib rulning vilitini va tepa pastligini to'g'irlash mumkin? Chunki bu yerda hech qanaqa richaglari yo'q. Buning yo'li oddiy. Mana menyusiga kirasiz va tepa past bo'ladi. Mo'jiza. Kiryapti. Oynasini agar sozlamoqchi bo'lsangiz ham shu tugmalar orqali bajarishingiz mumkin. Lekin ba'zilar buni yomonlayapti. Ya'ni noqulay. Haydayotganingizda birdaniga oynasini sozlash imkoniyati yo'q, baribir shu menyuga kirish kerak, chalg'ish kerak. Lekin menimcha bu konsepsiya ham qulaylik o'ziga xos qulaylik va minimalizm, ya'ni ortiqcha tugmalar yo'q, hammasi shu bitta displeyda. Hattoki mana buni ochish ham faqat displey orqali, mana Glowbox'ni bossangiz ochiladi. Va bardacha uncha katta emas. Hattoki oddiy dokumentlar ham qatlab solingan. Bir tomondan noqulaylik, ikkinchi tomondan qulayliklari bor. Yana nimalari bor ichida? Bu yerda agar qarasak, oynasi bor, oynasi podsvetkalik. Demak, bu tomonda ham oynasi bor. Mana podsvetkalik. E'tibor berdingizmi yoki yo'qmi? Tepasi to'liq shishadan iborat. Bemalol musaffo osmonimizga qarab mazza qilishimiz mumkin. Agar toqqa chiqsak, bemalol shu mashinadan chiqmasdan yulduzlarni tomosha qilishingiz mumkin. Tesla Model 3da ham shunga o'xshash tomi, faqat unda mana bu yerda konstruksiyasi shunday, ya'ni bo'lingan. Bu yerda yaxlit. Menimcha bu yaxshiroq, chiroyliroq yechim. Saloniga e'tibor bersak, salon oq. Bu qimmat salon, ya'ni bu salonni agar buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, qo'shimcha adashmasam 1000 yoki 1.5 ming dollar pul to'lashingiz kerak. Ya'ni oq rangdagi o'rindiqlar. O'rindiqlar ham haydovchi tomonidan, ham passajer tomonidan mana regulirovkasi bor, elektronli tepa bas balandligi, orqa old kelishi. Bu tomonda mana qo'shimcha joylar bor. Mana nimadirlarni joylashtirishingiz mumkin. Mana hozir bu yerda ko'z o'ynaklar, hokazo, suv uchun joy. İkkita mana qo'shimcha mana bu yerda joy bor va telefonni simsiz zaryad berish uchun imkoniyat bor. Ilgari sim ulash kerak edi va mana hozir yangi versiyasida ana shu simsiz zaryad imkoniyati mavjud. Va bu ham adashmasam ochiladi. Va nimadir masalan bu yerda chuqurlikda qo'ygan bo'lsangiz olish uchun qulay. Bepul zaryad olib tursin. Aytgancha Model 3ning 2021-yilda mana shu versiya yo'q, ya'ni mana bu glansiy qilingan, ko'pchilik buni yomonladi, ya'ni mana barmoq izlari qoladi deb va hozir matviga o'tishgan. Bunda negadir haligacha mana glansiy turibdi. Tezlik richaglari qayerda deyishingiz mumkin, avtomat qayerda? Endi birinchidan bu elektromobil, bunda avtomat degan narsasi yo'q, faqat shu gaz tormoz va richaglari mana bu yerda. Mana RND va patronik. Mana R, ya'ni orqaga, mana orqaga agar haydamoqchi bo'lsak, kameralar yonadi. Oldinga qilmoqchi bo'lsak, D rejimiga o'tamiz va haydashimiz mumkin. Agar parkovka rejimiga o'tmoqchi bo'lsak, mana P'ni bosamiz va mashina shu kutish holatida bo'ladi. Mana bu yerda hozir qiziqarli narsalar chiqdi. Nimalar ekan bu deyishingiz mumkin. Tesla juda ham yashirin pashalkalarni yaxshi ko'radi. Mana bu pashalkada xohlasangiz g'alati ovozlar chiqadi, ya'ni kimdir o'sirganga o'xshagan. Agar og'irroq ovqat yegan bo'lsangiz, xohlasangiz kamin yoqish mumkin. Mana bosamiz. Kamin, ya'ni olov va hozir bizga issiq havo keladi mana bu yerdan.
Mars rejimi bor. Xohlasangiz sizni go'yoki Marsda ko'rsatadi mana. Mars sayyorasida yuribsiz. Musiqa yaratishingiz mumkin, DJ sifatida, boomboxda sizning signalingiz, mana qarang. La kukarachani bilsangiz agar. Yoki buni o'zgartirish mumkin. Mana. Xullas, kolonkasi bor 6 ta. Mana hozir echkini qo'ydim. Xullas, istasangiz buni mana replace qilsangiz faqat shu echkini ovoz chiqadi. mol deysiz-ku yo'lladi. Mana shu endi mol o'rniga. Bu yerda YouTube, Netflix tomosha qilishingiz mumkin yoki o'yinlarni ham o'ynashingiz mumkin. Mana juda bir mashhur o'yinlardan biri. Mana hozir Tesla haydaymiz, faqat real hayotda emas, ekranda. Va biz uchun rul vazifasini nima bajaradi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, rul. Chunki mana shu rul orqali boshqarsak bo'ladi. Mana bir ketdik. Voy, orqa ketdi. Ket. Mazami? Zerikib o'tirgan bo'lsangiz, masalan, nima deydi? Zapravkada agar zaryadkada turgan bo'lsangiz, bemalol o'ynab o'tirishingiz mumkin. Xullas, imkoniyatlari ko'p, lekin menga eng yoqqan imkoniyatlardan biri bu havoni, oqimini mana shu ekranda to'g'irlash mana. O'zingizga moslab faqat bitta joydan havo kelsinmi yoki tarqalib kelsinmi? O'rindiqlarida podagrev bor, mana bossak yonadi va bu o'rindiqda ham bor. Mayli, umid yaxshi, bu ko'ngilochar narsalar o'z yo'liga, lekin bizga batareykasi qiziq, tezligi qiziq deydiganlar uchun mana batareykasiga o'tamiz. Hozir yarmidan kamroq, lekin 227 km ko'rsatyapti. To'liq zaryadda 500 km yuradi deyishdi. Bu long range emas, long range undan ham ko'proq yuradi. Va maksimal tezligi 233 km. 0 dan 100 gacha 3.7 soniyada chiqadi. 3.7. Tasavvur qilasizmi qanday tez? Buni hali test drive qilamiz, faqat o'zim emas, uning egasini iltimos qilamiz trassaga chiqib bosishga. Hozir superchargerlar O'zbekistonda bo'lmasa-da, chet ellarda bor. O'zbekistonda tezroq zaryadlaydigan stansiyalar o'rnatilyapti. Toshkentda aniq bor. Menimcha adashmasam Farg'onalarda ham o'rnatilyapti. Zaryadlash haqida ko'pchilik savol beradi. Agar Tesla'ni uyda oddiy 220 volt voltli rozetkadan zaryadga qo'ymoqchi bo'lsangiz, aynan buni 0 dan to'ldirmoqchi bo'lsangiz, 24 soat, ya'ni 1 sutka vaqtingiz ketadi. Lekin Tesla'ning o'zida maxsus kuchaytiradigan, ya'ni uyga o'rnatiladigan kuchaytiradigan zaryad vositalari bor. Agar u bilan zaryadlasangiz, to'liq 0 dan 100 gacha 6-7 soatlarda zaryadlaydi. Va agar shaharlarda ko'rgan bo'lsangiz, mana Macron oldida bor. Biz hozir keldik. Tok bor stansiyalari o'rnatilgan. Tok bor stansiyalarida maxsus mana shunday ko'rinishdagi. Bu endi Xitoy uchun, bu Yevropa uchun. Tesla'da bilamiz, sal boshqacha porti, bu amerikanskiy port. Buning uchun oddiy perexatnik olinadi, xuddi telefonlarda perexatnik bor, shu telefonlarga o'xshab perexatnik olinadi, zaryadlashingiz mumkin. Demak, shaharda zaryadlash imkoniyati bor. Masalan, bozor qirishdan oldin kirasiz, zaryadga qo'yasiz. O'z bozorligingizni qilasizda, chiqqaningizcha shu 100 km gacha zaryad to'lib qolgan bo'lishi mumkin. Xullas, juda qulay.
va hozircha ko'p joylarda bu tekin. 100 km masofaga benzinga nisbatan 10 baravardan ko'proq tejaysiz. Sizga eshikni ochishni ikkita yo'lini ko'rsataman. Bittasi shu oddiy tugma orqali mana ochildi. İkincisi, o zaman tushirib qo'yamiz. İkincisi mexanik, ya'ni bu ko'rinmasa-da bor. Ana, bossak ochiladi. Faqat mexanik ochilganda oynaga e'tibor bering, sinmasin degan yozuv chiqadi, chunki bu vakuum sifatida yopiladi. Xullas, aqlli tizim. Keling, endi orqa o'rindiqqa o'tamiz. Hozir aytganimdek, o'zim uchun qulay o'rnashib oldim. Demak, orqasida joy VIP, chunki bu crossover, SUV, bemalol. Bo'yingiz 2 metr bo'lsa ham bemalol o'tirishingiz mumkin va eng zo'ri mana haydovchi uchun emas, ya'ni passajir uchun mana shunday vid bor. Haydovchida mana bu konstruksiyasi xalaqit berishi mumkin, lekin mana ayniqsa o'rtasida o'tirsangiz, voy, osmonni tomosha qilib ketaverasiz. Maza. Xo'sh, mana salonga qaytsak, bu yerda ikkita USB Type-C deflektorlari bor ekan. Shamolni o'ziga qaratish mumkin. Ruchka bu yerda yo'q, lekin ilg'ich bor. Bu yopiladi. Bolalar o'rindiqlarini o'rnatish uchun maxsus ISOFIX bor. Agar istasak, adashmasam, buni pastga tushirishimiz mumkin. Va bu yerda ikkita stakan uchun uplatnitellari ham bor ekan. Stakan qo'ysa, ag'anab tushmaydi. Bemalol ketasiz. Shaxsan menga oq salon yoqdi-yu, lekin tozalikka rioya qilmasligimni inobatga olsak, oq salon sal endi baribir kirib olishi oson. Va elektromobil bo'lgani uchun Poltex. Orqa eshiklarida mexanik eshikni ochish imkoniyati yo'q, faqatgina shu ruchkasi orqali. Mana kolonkalari bor. Adashmasam 10 dan ortiq kolonka bor mashinada, lekin Tesla premium ovozga ega emas. Ya'ni bu premium sinfdagi mashina ham emas. Bu Amerika uchun byudjet sinfdagi mashinalardan biri. Albatta bizda qimmat. Hozir ko'pchilik narxini so'raydi. Amerikada 62 ming dan boshlanadi adashmasam. Bu ya'ni performance. O'zbekistonda 90 minggacha deyishdi. Endi turli xil mana saloniga bog'liq, salon uchun pul to'langan bo'lsa narxi o'zgaradi. Ya'ni 80-90 atrofida. Agar kimdir xarid qilmoqchi bo'lsa, pastda kontaktlarni qoldiraman, xarid qilishingiz mumkin. Albatta men ham o'zimga xohlardim, lekin juda qimmat ekan. Qolay bo'lsa bizda rasrochka degan narsa yo'q. Amerikada xohlasangiz oyiga 500 dollardan to'lab olishingiz mumkin. Hech qanaqa protsentsiz. Ya protsenti bor, juda kam. 2% mi, 3% mi bor. Bizda qachon shunday bo'ladi? Hurmatli deputatlar, shu savollarimizga javob bering, iltimos. Prava hali tayyor emas. Shunga muammo bo'lmasligi uchun iltimos qildik. Odil akada. Ha, svetofor qizil yonishini ham ko'rsatyapti, qoyil. Mana avtopilotda ketyapmiz. Rul. Umuman rulga tegmasangiz ham haydab palasani ko'rdi. Endi hamma joyda ham palasalar yo'q. Shuning uchun o'tayotgan mashinalarni ko'rdi mashina. Uzoqroq, yaqinroq qilish mumkin. Nechta turgan mashina? Mana 5 ta. 1 2 3 4 5 6 ta mashinani ko'ryapti. 7 ta. Hozir avtomobilda 5 ta mashina deyapti. Sanab ko'rsangiz, ro'da 5 ta mashina bizda oldida turibdi. 1 2 3 4 5. Mana. Mana sizlarga texnologiya. Voy. Voy, vashe. Xuddi amerikanskiy gorka uchganga o'xshaydi. Tamar, birinchi o'rinda xavfsizlik, albatta. Taxtik. Tormoz bosiladi. G. Mana odamlar yurganini ko'rsatyapti. Mashina o'tyapti, mana Captiva. Va yo'lga chiqishingiz mumkin. Endi hozir yo'lga chiqmaymiz. Prava yo'q. Voy, umid uyalmaysanmi? Prava yo'q deydiganlar uchun. Uyalmayman. 30 ga kirib, mana endi prava olyapman. Bo'ldi. Biz hozir test drive'imiz
tugadi. Endi haydovchiga beramiz. Oq rang zerikarli, bizga boshqa ranglar kerak deydiganlar uchun maxsus topdik mana. Model Y Silver, ya'ni kulrang. Sal chang bosgan ekan, endi uzr. O'zbekistonda ko'chalarda chang bosmasa iloji yo'q. Va hozir farqlarini sizlarga ko'rsataman. Demak, buning diskalari sal boshqacha, bunda Brembo emas, endi performance da Brembo edi, qizil. Va buning balandligi, ya'ni clearance salgina balandroq, chunki bu standart versiyasi. Biz hozir video olganimiz performance. Performance salgina pastroq bo'ladi, tezroq yurishi uchun. Va buning saloni qora. Keling, salonni ko'rsatamiz. Qora, ya'ni narxi ichida bo'lgan variant interyerda va bunda endi oq emas, torpedasi shunday yog'och. Bu standart bo'lgani uchun buning batareykasi maksimum 400 km-gacha yetadi. Performance da 500 km-gacha, long range undan ham ko'proq. Qolgan jihatdan ikkalasi bir xil. Faqat shu rangi boshqacha. Shuncha maqtadim, endi yomon tomonlarini ham aytay. Tesla zborka jihatdan, ya'ni qurilish sifati jihatdan birinchi o'rinda turadigan mashinalardan emas. Ya'ni kamchiliklari bor. Mana bu zazorlari bir xil emas. Qolaversa Tesla Model Y da mana bu yerda juda zazorlar orasidagi farq katta. Mana qarang, mana barmog'im kiray deyapti. Lekin mana bu yerdagi zazor juda kichkina. Xullas mana shu kamchiliklari bor zborkada. Eshiklarida yaqqolroq ko'rinadigan joyi bor. Menimcha kapotida. Mana bu yerda yaxshiroq ko'rinadi mana. Demak, mana bu yerda juda bir ingichkalashib ketgan. Buni mana shu joyiga yetib bersak, bu yerda kattaroq. Mana. Lekin zborka bu mashina uchun birinchi o'rinda turadigan narsa emas. Birinchi o'rinda texnologiya, xavfsizlik, xavfsizlik bo'yicha istagan mashinangizning javobini beradi. Chunki 5 yulduzdan 5 tasini olgan. Va buning konstruksiyasi o'ziga xos bo'lgani uchun, ya'ni elektromobil bo'lgani uchun, ya'ni batareykasi shu ostida bo'lgani uchun og'irligi pastga tushadi va ko'p krossoverlarda eng ko'p uchraydigan muammo ag'anab ketish. Teslalar uncha-munchaga ag'anamaydi. Masalan, oddiy bizda Damaslarni bilamiz-ku. Sal tepsangiz ag'anab ketadigan mashina. Bunda unaqa muammo yo'q. Xullas, xavfsizlik bo'yicha birinchi o'rinda turadigan mashinalardan biri va menimcha eng asosiy urg'u ham aynan shunga bo'lishi kerak. Lekin bor-ku, zazorlari mana shuncha-shuncha bo'lsa ham olardim-ku. Jah, ko'rib vashshi mashina mingim keladigan mashinalardan biri. O'zimcha mashinaga ishqiboz emasman. G'alata, mashinalar haqida avto blog yuritadigan odamdan mashinaga uncha qiziqmayman degan gapni eshitish. Lekin to'g'ri, men Tesla industriyani o'zgartirdi. Tesladan keyin mashinaga bo'lgan mening qarashim o'zgardi. Demak, mana ilova. Xohlasangiz ilova orqali ochish mumkin, uni ochildi. Bu yerda animatsiyasi ham chiqdi. Agar mashinada bo'lmasangiz, klimatini ham o'zgartirishingiz mumkin. Fotograflarni yoqishingiz mumkin. Masalan, qish ko'chada qolgan mashina muzlab ketgan va uni yoqib tuzatishingiz mumkin. Demak, xohlasangiz mana ochildi. Xohlasam yopaman. Faqat shu funksiyasini o'z uchun sotib olsa bo'ladi. Xo'sh. Lokatsiya Toshkentda, mana lokatsiyasini ko'rsatyapti. Obnoveniyalar keladi, mana software update 25 daqiqa ichida obnovit bo'ladi. Mana hozir Wi-Fi ga ulangandik, obnoveniyani yuklab olibdi. Xo'sh, nima bor yana? Eshikni yopsak agar, unlock qilsak ochiladi. Orqasidan ochsa bo'ladi mana. Va yopsa ham bo'ladi.
va Sentry Mode bor. Sentry Mode'da nima bo'ladi? Agar siz mashinangizni yopdingiz, ketdingiz ishingiz bilan, aytaylik, nimadir uchrashuvdasiz va kimdir kelyapti deb, bizda bo'ladi, mashinangiz mana qarab, ichlarini ko'rib ketyapti. Va Sentry Mode'da mana bu kamera orqali hamma narsa yozib olinadi. Ya'ni mashinangizni oldiga kimdir kelsa, uni yuzlari ko'rinadigan videolar sizda bo'ladi. Agar hattoki mushuklar ham o'tib ketadigan bo'lsa, shu videolari sizda nimada bo'ladi? Telefoningizda yoki kompyuterning o'zida bo'ladi. Xullas, juda aqlli tizim va buning uchun tan berish kerak. Elon Musk krasavchik, malades. O'zbekistonga kelsang bitta osh bizadan. Hadushik.